Neçe madde cinsi alakada bu gençler gelin çay bile. Cinsi alakaya kırıştan oldun. Dime bu gen? Matav slaytı verin. Hop, hop dedi, kırıp telefonda gaplaştım de. Kim bu kırıp geldi, telefonda gaplaştığım vaktim. Meni kelganini ko'rib, uni kelganini men ko'rib, ishonch hosil qildim de. Jinsi aloqa qilishimdan oldin u bilan gaplashayotganim jahl ustida nimaga meni aldagani, meni his tuyg'ularim bilan o'yinchoq qilganini. Shu joyda aytib o'taman, kimdir agar sportga qiziqadigan bo'lsa, bemalol omadingizni sinab ko'rish uchun birinchi kommentariyadagi silkaga bosib, kirib, ro'yxatdan o'tib, internetdan pul ishlasangiz bo'ladi. Olyapti. Alo. Olyapti. Yoqtingizmi, qo'yib qo'ydingizmi, ko'rinyapsizmi? Ha. Ha, bo'ldi. Mani kronkisingizga qo'ying. Qo'yilgan sizga. Ha. Holat, savol beraveraymi? Beravering. Ha. O'zingizni tanishtirib yuboring, Jasurbek. Kimsiz, qayerda yashaysiz? Men ismim Jasurbek, Sirdaryo viloyatida Sirin shahrida yashayman. Ha, nima sababdan o'zingizni osmoqchi bo'ldingiz? Sababi menga qo'yilayotgan tuhmat isnotiga chidolmaslik. Qanaqa tuhmat? Kim tarafdan tuhmat bo'layapti? O'z xohishi bilan birga bo'lgan kelinchak meni zo'rladi deb menga tuhmat qilib ustimdan ish qo'zg'atgan. Qaysi moddada ish qo'zg'atgan? Sosyal noktada yazgı çekirmelerini ilan okuladı. Protein, gainerler, aminokislata ve psa. Okdof, psoriyaz, teri kasallıkları, sıfatlı ozmokçı, korun yokatmokçı, yok ki keçok bulup semirmokçı bulsanız. Original maksatlarını bir sohbette yetkazı biramız. Ve albatta, sünnetki muvaffak soç ve sokol çıkaradigan, ok soçunu koraytıradigan nomer bir tavarlar fakat bizde. 25 yaşgacha bo'y o'stirish, ayollarni o'ziga jalb qiladigan feromon atirlar, erkaklar bel quvvatini 5 barobarga oshirish. Oliy ma'lumotli, 10 yillik tajribali doktorimizdan hijoma qilish xizmatlari. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda bir soat ichida Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun, 5 kun ichida safga qilib beramiz. 118. 118-chi modda bilan 118 bu zo'rlash. Ya'ni to'g'rimi? Alo. İstepana. Bu 118-chi modda bu zo'rlash, ya'ni to'g'rimi? To'g'ri. Nima bo'lgan holat bo'yicha batafsil gapiravering. Holat bo'yicha men u bilan pinxona ko'rishib uchrashib yurardim ishxonada. U oilali bo'lgani uchun yeri 2-3 yildan buyon Rossiyadan kelmayotganligi uchun u bilan ajrashmoqchi bo'lganligini aytib, ajrashib bo'lgandan keyin bemalol gaplasha olishini menga aytgani uchun u bilan pinxona uchrashib, faqat ishxonada ko'rishib yurishga kelishgandik. Keyin u ota-onasining uyiga qaytganini, ko'cha-ko'yda bemalol gaplasha olmasligini, qo'lida telefon yo'qligidan telefonda ham gaplasha olmasligini menga aytgandi. Men telefon raqamimni olib, zarurat bo'lganda telefon qilishini tayinlagandim. Xohlasang ko'rishaman, xohlasang telefon qilsang gaplashaman. Bo'lmasam mahallanga borib eshigin tagida turib seni chaqirishar. Ko'cha-ko'yda yo'lingni to'sib gapirish. Ko'chaga chiq deb seni ha deb haliga majburlash menda bo'lmaydi. Xolamasang qilmayman. Gaplashmayman desang umuman gaplashmayman. Deganimda u ajrashib olay, keyin ko'ramiz. Ungacha mayli ishxonada gaplashib ko'rish turibmiz, ko'cha-ko'yda gaplashmaymiz degandi. Xo'p degandi. İşxona kimni işxonasi edi u asli? Siznikimi yo u qizdikimi? Uniki. U ishlaydigan işxona. U ishlaydigan işxona, to'g'rimi? Sizlarni gaplashib yurishlaringni aynan ashta ishlaydigan xodimlar ko'rganmi, bilganmi?
Bir marta bunday holat bo'lgandi. Men o'z ish joyimda abit tushlikka chiqish vaqtida tushlikda qilib olib hozir kelaman deb ketganimda meni qidirib shu yerga kelib meni o'sha bilan birga ko'rishgandi. Siz kim ko'rgan edi siz aynan? Bu qiz bilan gaplashib o'tirganingizni. Menga vaqtinchalik boshliq vazifasida ishlaydigan Inom degan bola edi. Inom, familiyasini bilmaysizmi? Fozilov. Fozilov Inom ko'rgansiz, to'g'rimi? Bundan necha oy oldin ko'rgan? Adashmasam, bir 5-6 oy oldin edi. 5-6 oy oldin. Janjal qilib turganlaringni ko'rganmidi? Yo'q, gaplashib o'tirganlaringnimi? Prosta gaplashib o'tirganimizda eshikni ochib kirib kelib, meni shu yerdan topganligini ko'rib, ish joyimga borishimni tayinlab chiqib ketgan. Tushunarli. Bu muntazam ko'rishib yurardilaringmi kelin bilan? Ishxonada faqat ko'rishib yurardik. Pinxona. Yo'q, har kunimi? Yo'q, ish vaqtida. Qachon ishimiz bir-birimizda bitta vaqtga to'g'ri kelib qolgan vaqtda ko'rishardik. Tushunarli. Tushunmadim. Alo. Necha marta jinsiy aloqada bo'lgansizlar kelinchak bilan? Unaqa ko'p bo'lmaganmiz, atigi bir marta bo'ldi. Atiga bir marta bo'ldi, shunday ham sizdan yozib berdi, to'g'rimi? Shuning orqasidan. Siz vajiz bo'yicha, to'g'rimi? Shunday. Jinsiy aloqaga kirishdan oldin nima bo'lgan? Batafsil aytib bering. Jinsiy aloqaga kirishingizdan oldin ash kuni nima bo'lgan? Qana telefonda gaplashgansizlar? Necha marta gaplashgansizlar? Bu qanday chaqirgansiz haqqa ishxonaga? Chunki sizni gapirishingiz bo'yicha aytgansizki menga sizda bo'lsa ikki marta ikkitadan eshik bo'lgan, robot bo'lgan, o'sha ikkita eshikdan chiqishim kerak edi o'zi. Agarda nima uni zo'rlaganimda bo'lmagan gap deya turdingiz. Shu paytni boshidan gapirib bering. Aynan ashu kuni nima bo'lgan? Necha marta gaplashgansizlar? Qanaqa vaziyatda u jinsiy aloqaga kirgansizlar? O'sha kuni men tungi 23:00 da ishdan ketishim kerak edi, men ham tugab. U 23:00 dan ertalabki soat 7:00 gacha ishlaydigan smenaga kelish kerak edi. Shundan 1-2 kun oldin yo'lda ko'rishganimizda o'sha smena vaqti ko'rishib gaplashib olishimiz kerakligini aytganimda u mayli, o'sha kuni men kelganingizda ko'rib eshikni ochaman, kirib kelaverasiz degandi. U smenadan eshikni ochib bergan ekanda sizga, to'g'rimi? Ha, u smenadan kelishidan sal vaqtliroq men borib qo'ygan ekanman. Smenchiga kim kerak, nimaga keldingiz deganda telefonda bahona qildim, telefon qilsam bo'ladimi deb. Xo'p dedi, kirib telefonda gaplashdimda keyin u kirib keldi telefonda gaplashadigan vaqtim. Meni kelganimni ko'rib, uni kelganini men ko'rib ishonch hosil qildimda telefonni sekin qo'yib chiqib ketayotganimda bu yoq bitta eshik yopiq qulflanganini, narigi eshikdan chiqib ketishim kerakligini smenchiga ta'kidladi menga. Xo'p deb chiqib ketdim men u yerdan. Keyin smenchigini kuzatib olib o'zini smenasi boshlangandan keyin qaytib kelib eshikni ochdi, qaytib kirdim. Kirganimdan keyin eshikni yana yopib qo'ygan ekan, ochiq qoldirmagan ekan. Buni men chiqib ketayotgan vaqtim bildim, eshikni ochib ber dedim. Kalit topki eshikni ochdi, meni chiqarib yubordi keyin. Chiqarib yuborib turganda nima dedi? Boshqa ko'rishmaslikka, oxirgi marta ko'rishimizga, umuman bir-birimizga gapirmasligimizni tayinladik bir-birimizga. Bu degani jinsiy aloqa qilib bo'lganlaringdan keyin birla oxirgi marta ko'rishimiz deb sizga gapirdi, to'g'rimi sizning gapingiz bo'yicha? Ha. Gapiring mashina. Aytdim-ku, shunday deb aytdi. Aloqa qilib bo'lganimizdan keyin ketishdi arafasida. Hech qanaqa urush janjal bo'lgan yo'qmi? Un bilanmi? Ha, shu paytda hali urush talashib un jinsiy aloqa qilishimdan oldin
u bilan gaplashayotganim jahl ustida nimaga meni aldagani, meni his tuyg'ularim bilan o'yinchoq qilganini so'rab jahl ustida sal baland ovozda achiq qilib, jahl qilib gapirib urishganman u bilan. U qizni nimasini, nomerlarini taqdim qila olasizmi bizga? Nomeri yo'q, telefon ishlatmayman degan, men undan nomer olmaganman. Telefon ishlatmaydimi u? Menga qanday bog'lansak bo'ladi u qiz bilan? Bilmadim. Men un bilan aloqaganda telefon nomerim yo'q, telefon ishlatmayman degan uchun keyin uni telefonda shu boshqa bola bilan gaplashganini bilib qolganimdan keyin yolg'on gapirganini sezib, keyin shu o'sha maqsadda gaplashib olish uchun uni ko'rishga ana o'qigandim. Ko'rishdi. Nechinchi yil u? Ismi nima uni? Malohat ismi. Nechinchi yil? 93-yil. 93-yil. Tushunarli. U qayerda bildimi? Bu bo'lib turgan voqealardan xabar topdimikan? Unikinimi? Ha? Unikini uydagilarimi? Nimasi? Xo'jayinlari. Xo'jayini. Bilmadim, undan xabarim yo'q, xabar topdimi yo'qmi. Ha, yuzga u oilasi keldimi? Haligi to'palang qilib, boshqa narsa qilib? Yo'q, ichki ishlar chaqirishganda ota-onasi, opchasi o'sha yerda bo'lgan ekan. Meni ko'rishi bilan menga tashlanib qolishdi. Nima deb tashlanishdi? Ha, endi nima deb tashlanishi mumkin? Qizi bu yerdan meni zo'rladi deb borgandan keyin. Tushunarli. Kameraga ko'rsating, nimangizni o'zingiz ochmoqchi bo'lgan, haligi nimangizni bo'yningizni? Qizarganmi bo'yningiz? Ha. Kamerada ko'rinadi? Ko'rinyapti. Tushunarli. Jasurbek, vasi videoni menga tashlavering, men ko'rib chiqaman. Xo'p. Ha, ko'rib chiqib, kesadigan joyni kesib, joylashtirib yuboramiz. Ag'ida o'zim gapirib, joylashtirib yuboraman. Xo'p. Hozir tashlavering, iloji boricha Telegramdan tashlavering. Telegram bormi? Nomer telefoningizda? Ha, bor. Telegramdan hozir tashlavering menga. Xo'p, mana shu nomeringizdami? Ha, mana shu nomerda. Xo'p, bo'pti. Bo'pti, chiqqan.